assalomu alaykum hurmatli youtube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar demak svarka apparat ishlatayotgan do'stlarimizga bir muhim va kerakli maslahatni berib o'taman ya'ni bu videoyimda videoni boshlashdan oldin do'stlar bizni youtube kanaliga obuna bo'lib qo'yish ya'ni podpisatsiya bo'lib qo'yish esdan chiqmasin pastda qizil tugmacha bor shu qizil tugmachani bosinglar qo'ng'irocha tugmachasi bor shuni bosinglar va kommentariyaga chiroyli fikrni yozib laykni like bosishni unutmanglar Xo'p, videomizga qaytamiz ishga harakat qilamin ya'ni realniy o'zimizni ustaxonada yoki bir xilgi servislarda ko'p ustaxonalarda bo'layotgan voqeani sizlarga tushuntirib beraman do'stlar ko'pincha apparatingizni kimgadir berasiz boshqa qilasiz masalan besh olti yil uch yil to'rt yildan beri ishlatayotgan svarka apparatingizni qo'shningizga yoki birortasiga bersangiz o'sha bir kunda kuydirib olib chiqib beradi yoki ustaxonaga olib borib tuzatirib olib kelgandan keyin ishlat hech qanchaga bormasdan buzilib отказ beradi kimyaki shunaqa holat bo'lgan bo'lsa o'zi biladi ya'ni masalan bizni servisimizga ustaxonamizga apparatni olib kelishadi ya'ni qo'shnima apparat deydi qo'shnima apparati buzilib qoldi remont qilib bering ochamiz hisoblab narxini aytib beramiz demak remontini uch xil to'rt xili bor ya'ni качественный tarzda hamma yo'g'i заводской tarzda qo'yiladigani ya'ni arzon narxdagilar xitoy заhasтlar qo'yib beradi original зачастar shularni farqi bor remontini farqi bor ya'ni nima de deydi tezda досрочный быстрый shunaqa remontlari bor ko'proq shu buzilib qolib qo'shnisini apparatini yoki tanishini apparatini iloji boricha kam chiqimroq qilib arzon narxlarda eng past зачастlarni qo'ydirtirib egasiga topshirib topshirioadi yoki egasiga topshirgandan keyin egasi hech qancha ishlatmasdan yana buzilib yana ustaga qatnayveradi shunaqa muammolar ko'p bo'lyapti ayrim servislarda ham ayrim barchasi emas ayrim servislarda ham shunaqa muammo bo'ladiki apparatni buzilib qolib servisiga beradigan bo'lsangiz servisdagilar iloji boricha kam chiqimroq qilib boshqa qilib сразу tuzatirib egasiga yana qaytarib berib o'tiradi ikki marta buzilib yborganingizdan keyin aytadiki ikki uch marta remont qilib berdik bo'ldi sizni o'zingizni aybingiz bilan bo'lyapti deydi ya'ni o'ylamaydiki egasi ichidagi zапчаст xitoy поddelka yoki o'sha bizni servisimizga kelayotgan apparatlar yoki odamlar ko'pincha shunaqa tarzda remont qildirtirib o'zidan ketguncha egasiga yetguncha deydiyu xuddi shunaqa vaziyatlar bo'lyapti shuning uchun iloji boricha apparatni nima deydi qo'shningizga qo'ni qo'shniga bersangiz savob yaxshi lekin tangani bu tomonini ham o'ylash kerak ya'ni berganingizdan keyin apparatingizni bir kunda kuyditirib olib chiqadi ko'pchilik keladi aka ke, svarka apparatni o'zim uch yil to'rt yil ishlatdim lekin qo'shnimga yoki bаtasiga berguvdim shunaqa do'stimga beruvdim yoki tanishga berguvdim bir kunda buzib olib chiqdi do'stlar svarshий apparatingizni ishlash prinsipini ishlatishni o'zigiz bilasiz ya'ni sizni qo'shningiz yoki do'stingiz yoki o'rtog'igiz bilmaydi bersa yaxshi lekin ko'pchilik odamlarda shunaqa muammo bo'lyaptiki buzilib qolgandan keyin ustaga olib past pa yoki yeah, yaxshi tuzattirmasdan xullas o'sha sal dizillab qolsa sal chaqib qolsa egasiga qaytarib beriybori shunaqa muammolar ham bo'lyapti beradigan taqdiringizda ham buzilib qolsa ham svarka apparatni o'zimga ber o'zim remont qildirtirib olaman o'zingizni tanish tanish ustangiz bo'lsa yoki e, tanish servislariniz bo'lsa olib boib o'sha yerda tuzattirganingiz ma'qul ya'ni o'sha buzilib qolgan joyga boshqasiga bermanglar shuni tavsiya qilardin shunaqa muammolar ko'p bo'lyapti masalan ustaxonamizda ko'ryapmiz boshqa bo'lyapti ko'p mani jahlim chiqadi ya'ni Uh, servisga olib kelishadi ustaxonamizga olib kelishadi shunaqa shunaqa muammo uh, bir tanishimniki svarka apparati buzildi olib keldi demak ochib ko'rib narxini hisoblaydigan bo'lsak uh, akar iloji boricha arzon qilib shu iloji boricha kamchiroq qilib bering bitta ishlab qolsa bo'ldi egasiga topshirib yuboraman egasi uh, aki o'zi javob ber manda ula ishlayapti mani ko'zimni oldida beraman qutilis shundan deyiladi ya'ni o'ylamaydiki o'zida uh, zavodсkoy original запчастlar turgan unga xitoy qo'ldatiradi egasiga topshirib boradi egasi o'sha svarik do'stlarimiz hech qancha ishlatmasdan yana buziladi boshqa bolad shunaqa muammolar bo'lyapti shuning uchun shu muammolarni sizlarga ilingan tarzda ustaxonadagi vaziyatlarni sizlarga aytib o'tay shunaqa muammo sizlarda ham bodan bo'lsa shunaqa buziladigan bo'lsa iloji boricha apparatni o'zlaring olib tanish ustalaringga berib yoki tanish servislaringnda tuzattirganlaring ma'qul shunaqa muammoda sizlarga ilindim do'stlar sizlarga kerakli maslahat bergan bo'lsam albatta laykni bosishni va youtube kanalimizga obuna bo'lib qo'yhishni unutmanglar mana sizlarga shunaqa reалный voqealar inshaalloh sizlarga kerakli maslahatlar berib borishga harakat qilamiz